Opa, eringiz qanilar? Mana o'tiribdilar-yu. Voy, men bularni sizni qaynotangiz deb o'ylayman. Zato man pul uchun yerga tegmaganman. Tomoq taqillab ketdi o'zi ham. Joyida turganmikan? Baja baja! Cho'chitib yubording, adamni deb o'ylayman. Baja baja. Ha, meni ham tomog'imga kuvalda bilan uryapti. Vaziyat bo'lmayapti. Kuyov, Ura, ana, ana, yur. nima ko'rsatdi? Uy ko'rsatdilar. Kuyovlaringiz bilan gaplashib o'tirmaysizmi? Tushunmayman, bittasidan nima qilaman gaplashib? Boring, siz gaplashib o'tiring, men chakib kelay, siqilib ketdim. Sizga aytib Atila shu yoqqa solmayapman. Qanaqa osilsiz? Ichidan oldim. Vaziyat bo'ldi, bojalarni yig', bor. Baja baja! Baja! Johnny, boya olib kelgan arog'ing bu. What is it? Voy, boya hozir sindir, sindir, ya nima no, sindirmagansiz, tushundingmi? E, baribir tushunmading. Hey, isqirt qo'lingni tiqma. Sandan keyin hech kim ichmaydi. Bolalar, bojalar, akkuratlik kayf qilaylik. Ko'tara olmaganda, пожалуйста. Kuyovlarim qani? 50-50 yurmaysanmi? Habibga kuyov bo'lib yurmaysanmi? Hey, kaka o'zi eshitib qolasan, oldin. Ada, bir tug'ilgan kuningizda o'ynaylik. Nima desa shu kuyov?